Metanning срок lari 31 ekan. Metanning срок lari 31. Донос 1.6 lyuks konditsioner. Konditsioner. Ha, простой konditsioner. Простой gidrolik ekan bu, ha? Ava. Простой. Degani eshik мясорубка, rol gidrolika, konditsionerlar ishlatdi. 16 Nexia'ni oxiri. Do'ngdiradi. Do'nglas motor bilasan, motor ko'taradi. Bog'lar toza ekan, obunachilar. 4 tane yumshoq bog'lar toza. Mashinamiz 16 texpasport, kuzov ham 16. Mendan bir qidirib berganlar bor, yo'q emas. Ganglar keldi menga aynan. 16si keldi. Краска miz nerida bor buni? Ikki dona keyingi kolenda bor ekan bu. Neydi endi? Коленка sida bor ekan. Yana. Germetikine qaranglar buni. Germetikine qaranglar buni, tiyine qaranglar buni, shkanat kubi, shakar kubi, shakar kubi. Чехол ni кожаный varaqlari qo'yilgan. Пробег icha 145, 145 ming yurgan ekan obunachilar. Ertadan yeri, olib kelgan tikilgan ekan bunga yine. Bir dona мясорубка. Мясорубка. Kan yeri yine 400 obunachilar. Konditsionerlari bor, gidrolikasi bor. Bonus 1.6'sına bormi? Hem yeri sapsarı germetikinde. Mashina родной. Коленка da 4 santi 5 santi yerinde краска si bor. Bo'ldi коленка sida. Kelinglar zo'ri keldi menga obunachilar 16 deb ko'p odam so'rab berdi. Sherzodbek yili tozasidan qo'y, donos 1.6sidan qo'y deb berdilar. Geldi yine va nihoyat sizlar uchun yine ko'rdingizlar mashina holatini. Bu eksport variantidan bu qaranglar, eksport varianti. Endi olsa antikvar buni. Antikorligi sifatida. Sifatida ekan. Konditsionerlar ishlab turibdi. Donos 1.6. Коробка qog'ozlar ham bor ekan. Eldiran durishini qaranglar. Yine. Sifat bo'yicha. Sifatlisidan minaman, zo'ridan minaman deydi, shikki mashina minaman deydi obunachilar uchun. Yine get turibdi obunachilar. Генеральный bellanmagan masalan, генеральный belladi ekan. Оформления dan muammo yo'q. Xat hujjatidan muammo yo'q. Bahasi 65 million so'm jigarlar qaranglar. Крашенный, крашенный narsa mangadan легкий narsa olingan 65 million so'm yili zo'ridan 16sini olib berсang boshqacha ko'p obunachilar. Avtokreditdan chiqib ketaveradi bu 20 million so'm pullarni bo'lsa kompani bankidan chiqarib berilaveradi. Banka bunga baqa qarang, 50 million pul beradi bunga 50 million. Qolgani 15, dokumentingga 5, 20 milliondan chiqadi ekan. Oylik to'lovi 2600 dan chiqadi shu mashinadan. 3 yil chiqadi 2600 dan. 15 bu yoqda, keyin 5 million dokumentingga ketadi, general denismi ishlasak 20 million so'mdan chiqadi bu. Oylik to'lovi 2600 dan xudo xolasa 3 yil chiqadi. Esa давай gazini bosinglar. Запаска larga tushgan buni. Tushmagan ekan запаска lar obunachilar shoshilib qolamiz. Kim qiziq bo'lsa aloqa chiqinglar. 65 million so'm 16 yil Donos lyuks konditsioner, простой gidrolika, konditsioner, eksport variant. Salomat bo'lasizlar.